Aleyküm aziz tomoshabinlar, efirda Sharq Plus ko'rsatuvi. Yaqinda Vazirlar Mahkamasining qarori bilan yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash konsepsiyasi tasdiqlandi. Bugun ana shu hujjat ijrosi bilan bog'liq mavzularda suhbatlashish uchun studiyaga turli idora tashkilotlar vakillarini taklif etganmiz. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar, xush kelibsiz. Albatta endi yoshlar tarbiyasi nafaqat siz mehnat qilayotgan jamoalarning, balki barcha jamiyat a'zolarining zimmasidagi vazifa. Ertangi kunni o'ylagan biron bir inson bu jarayonlardan chetda turishi mumkin emas. Majid aka, bunga o'xshash hujjatlar dunyoning deyarli barcha mamlakatlarida mavjud. Har bir davlat o'zini ichki tashqi siyosatdan kelib chiqib, mana shunga o'xshash konsepsiya, doktrina yoki dasturlar qabul qiladi va zamon talablarini inobatga olgan holda ularni to'ldirib, takomillashtirib boradi vaqt o'tgan sari. Aytingchi, mana shu bizning konsepsiyamizni o'zagi asosi nimalardan iborat? Mamlakatimizni tinchligi, osoyishtaligi, sarhadlarni daxlsizligini ta'minlanishi albatta yoshlarimizning bugungi kundan yoshlik chog'idan boshlab ularni vatanparvarlik ruhida, qay darajada harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalanishiga qaratilgandir. Bu konsepsiyada mamlakatimizdagi yoshlarimizning ularni millati, tili, kasb-koridan qat'iy nazar ularni bugungi kunda vatanga sadoqat bilan xizmat qilishliklarini va vatan himoya qilishga qodir shaxslar etib tarbiyalanishini bosqichma-bosqich amalga oshirish kabi yo'nalishda olib borishligi konsepsiyada belgilab berildi. Albatta, bu konsepsiya mamlakatimizda birinchi marta qabul qilingan me'yoriy hujjat hisoblanadi. Davlat, jamoat tashkilotlari, shuningdek nodavlat, oila, ta'lim muassasalari kabi har bir shaxs borki, bu albatta bu harbiy vatanparvarlik tarbiyasiga befarq bo'lmagan holda amalga oshirilishi kerak bu ekanligi belgilab qo'yilgan. Harbiy vatanparvarlik tarbiyasi avvalo bu oiladan boshlanadigan. Oila, maktabgacha ta'lim, o'rta maxsus ta'lim, o'rta ta'lim, oliy ta'lim, vazirlik, idoralar hamma jabhada bo'lish kerakki, shu jihatdan ham konsepsiya barcha ishlarni qamrab olgan. Zohidjon aka, shunda bir savol tug'ildi-da, hozir ishtirokchilarning gaplarini eshitib turib, o'zi bunday hujjatlar oxir-oqibatda yoshlarni shu armiyada xizmat qilishga yana ham ko'proq qiziqtirish, pirovard natija ko'zlanadi. Lekin bizda hozir shunday sharoitki, armiyaga boraman degan yoshlar nihoyatda ko'p. Nihoyatda ko'p. Tanlov juda qat'iy. Ozgina sog'lig'i to'g'ri kelmasa yoki ozgina boshqa intellektual tarafdan to'g'ri kelmasa, hamma ham forma kiyish baxtiga muyassar bo'la olmayapti. Xo'p, endi mana shunday ekan, xizmat qiluvchilar soni juda ham ko'p ekan. Mana bunday hujjatga yana qanday ehtiyoj bor edi deb o'ylaysiz? Mana bu hujjatni yaratilishi bir katta bir voqea bo'ldi. Faqatgina bu qurolli kuchlar tuzilmalari tashkilotlar uchun emas, barcha tashkilotlar uchun bir yagona tizim yaratildi. Ya'ni avvalgi savolingizga ham qisqacha qaytsak, uni negizi nima deydi, bu konsepsiyani qabul qilinishida dedingiz. Buni negizi yagona tizim yaratilganida deb ayta olamiz. Barcha tashkilot va idoralar, oila, mahalla, ta'lim institutlari uchun alohida vazifa belgilab berildi. Ishlar ketma-ketligi, bosqichlari belgilab yagona bir tizimga asos solindi. Endiki hozirgi savolingizga qaytsak, ya'ni o'rin soni qisqa bo'lib, lekin harbiy vatanparvarlik targ'iboti, bu konsepsiyasi, qarashlarimiz, ishlarimiz qanday pravardda natija beradi? Biz mana jismonan sog'lom, aqlan yetuk, tafakkuri teran fuqarolarni harbiy xizmatga chaqirib olamiz va bular sidqidildan vatanni sevib, yetuk harbiy kadrlar bo'lib, oliy harbiy ta'lim muassasalariga ham kirishadi. Xizmatdan keyin shartnoma bo'yicha harbiy xizmatni o'tash uchun ham xizmatlarimizda qolishadi. Bundan tashqari, harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalaganimizdan keyin kadrlarimizni, yoshlarimizni, bular qolgan tashkilotlarda ham, boshqaruv idoralarida, tadbirkorlik sohalarida, ta'lim tarbiya muassasalarida ham ular kelgusida o'zlarini faoliyatlarini davom ettirishadi. Vatanimizning o'z kasbiga sadoqatli yetuk kadrlar zaxirasi takomillashadi, kadrlar zaxirasi shakllantiriladi. Mana bu konsepsiyadan yakuniy ko'zlangan pravard natija ham mana shu: vataniga, o'z kasbiga sadoqatli, muhabbatli yetuk kadrlar zaxirasini yaratish ham ko'zda tutilgan. Rahmat. Elmurod aka, mana siz bilan hozir ko'rsatuv boshlanishidan oldin suhbatlashganimizda
Şu umumta'lim mekteplerde başlangıç çakırıgeçe tergerlik fanı, başlangıç çakırıgeçe tergerlik fanı cari etilgen etilmegen hakkında sıfatlaştık. İlgari mekteplerde şunu fan utilardı. Majdeke, bana siz yaxşı bilirsiniz. Ve bu fanı asosan şu istifodagi ofitserler utardı. Malum bir tecrübege, hayati tecrübege, harbi tecrübege ege bugün ofitserler utardı. Bana bu konsepsiyada kursatılı yaptı ki 2018 yıl müddetiyen belgilengen Mart ayı deyip kursatılgen umumta'lim mekteplerde bana şu fanı cari yetiş mutakhasisler bilen tembirleş. Lekin bu ayı siz aitkeniz de mekteplerde hazır bu fan utilay yaptı. Bana şu cihazdaki bir anıqlık kirti verin tomoshabinlarimiz için. Bu umumta'lim mekteplerde çakırıya kadar boşlangıç tayyorgarlik fanı haftasiga 2 saat utilayattı. Davlat ta'lim standartlariga mos keladigan o'quv qo'llanmalar bilan ta'minlangan. Ve hozirgi kunda bizde yana bitta yaxshi sharoit yaratıldı. Zaxiradagi ofitserlarimiz umumta'lim maktablariga kelib ders o'tadigan bo'lsa, ularning pensiyalari kesilardi. Prezidentimiz shuni alohida ta'kidlab etdiki, pensiyasi ham to'liq ketadi va umumta'lim maktablarida 2 soat ders beriladi. Bu bizning nima uchun? Bu o'sha umumta'lim maktablarimizda harbiy vatanparvarlik yo'nalishiga tayyorlangan chaqiruvga boshlang'ich tayyorgarlik fani haqiqiy to'liq mutaxassislari bilan o'tish. Prezident bir necha uchrashuvlarda ta'kidlagan edilarki, mana shu armiyada xizmat qilib kelgan yigitlar ishga joylashtirish masalasi birinchi o'rindagi vazifamiz bo'lishi kerak. Chunki bular qurol bilan ishlashni biladi. Ayni kuchga to'lgan paytda bularni agar ish bilan band qilmasak, ertaga qandaydir muammolar yuzaga chiqishi mumkin. Mana siz hozir aytayapsiz, o'sha pensiya yoshidagi mutaxassislarni ish bilan ta'minlash. Ayting, shu armiyada xizmat qilib kelgan yoshlarni ham mana shunday pedagogik faoliyatga jalb qilish imkoni bormi? Ta'lim to'g'risida qonunda oliy ma'lumotli pedagog deyilgan. O'ta bizda shunday narsa joriy qilinayotganki, ularni o'qitish va ularni shu ta'lim tizimiga jalb qilish. Bu borada ham hozir bugungi kunda xalq ta'limi tizimida chora-tadbirlar rejasi, takliflar ishlab chiqilmoqda. Bu endi bosqichma-bosqich albatta amalga oshiriladi. Yoshlar ittifoqi tomonidan harbiy xizmatdan qaytgan o'sha yoshlarimizning bandligini ta'minlash, ularni o'sha turli tadbirkorlik faoliyatlarini amalga oshirish bo'yicha alohida reja dastur ishlab chiqilgan. Tadbirkorlikka qiziqadigan yoshlarimizga, demak, imtiyozli istixona tashkil qilish hamda kichik parrandachilikni yo'lga qo'yish masalasida o'sha harbiy xizmatdan qaytgan yigitlarimizga, demak, kichik xususiy biznes sektorlarini faoliyatini yo'lga qo'yish masalasida ham, demak, ijobiy amaliy yordam berildi. Bugun ular o'z faoliyatini olib bormoqda. Rahmat. Majdek aka, mana konsepsiyada yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalashning asosiy prinsiplari ham ko'rsatib o'tilgan: ilmiylik, tarixiylik va hokazo. Mana shu qanday amalga oshiriladi? Harbiy vatan tarbiyasida o'sha erishilayotgan alohida bir tajribalar ham bo'lish kerak. Bu konsepsiyada berilgan mazmun mohiyatidan kelib chiqib, endi buni amaliyotda qo'llash masalasi bor. Konsepsiya yaratildi. Konsepsiyada mana bunday hamma jabhalar mazmun mohiyatidan kelib chiqib bajariladigan ishlar keltirib o'tildi. Shu bilan birgalikda dastur ham tasdiqlandi amalga oshirish bo'yicha. Ammo buni har bir hozirgina yuqorida aytib o'tganimizdek, davlat, jamoat tashkilotlari, vazirlik, idoralar, oila, o'quv muassasalari bajarishi uchun qanaqangdir bir yo'riqnoma, qo'llanma bo'lishligi talab etiladi. Yoshlarni harbiy vatanparvarlik tarbiyasining nazariy va amaliy jihatlari to'g'risidagi qo'llanma yaratildi. Bu qo'llanma aynan mana shu konsepsiyada berilgan tamoyillarni, uni amalga oshirish yo'llarini ochib berdi. Bu harbiy vatanparvarlik tarbiyasi vatanparvarlik tarbiyasining asosiy qismi hisoblanadi. O'zagilardan biri hisoblanadi. Maktabgacha ta'limda to'g'ridan-to'g'ri harbiy vatanparvarlik deb gapirish yoki tarbiyachilar yosh 3 yosh, 5 yosh, 6 yoshgacha bo'lgan bizning farzandlarimizga yetkazishi qiyin. Avvalo ularda vatanparvarlik ruhida tarbiyalanish ishlari jarayonlarini amalga oshirish kerakligi yoki umumiy ta'lim maktablarida 9-10 sinfga borganda harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalanish ishlari amalga oshirish. Ungacha bo'lgan jarayon vatanparvarlik tarbiyasi va qisqa ko'nikmalari orqali bo'lish kerakligi masalalari. Endi bu bilan biz faqatgina ta'lim muassasalarida emas, avvalo oiladan boshlanish kerak. Oilaviy muhitni o'zi vatanparvarlik, harbiy vatanparvarlik ruhidagi tayyorlanganlikdan boshlanadi. Shunqorlar yoki bo'lmasam mana bu yosh chegarachilar kabi harbiy sport musobaqalarini o'tkazilishi ham unda aynan mana shu harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalanishini
bir juda yuqori asosi hisoblanadi, chunki bu aytaylik shunqorlar sport musobaqalarini o'tkazilishida yoshlarimizni ko'nikmalari paydo bo'ladi. Konsepsiyada berilgan uchrashuvlar, davra suhbatlari bo'ladi va hokazo shakllari berilgan konsepsiyada. Endi qo'llanmada aynan ana shuni qanaqangi shakllarda o'tkazilishi ko'rsatib keltirib berilganki, buni to'ldiradi. Bu qo'llanma yetkazib berildimi o'sha o'quv muassasalariga, kerakli tashkilotlarga? Bu qo'llanma ancha muhokamalardan o'tdi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasidan, Mahalla ziyo malaka oshirish institutidan, eng asosiysi Mudofaa vazirligi taqrizlari kabi juda bir nimalar olindi. Bular chop etishga tayyor. Bugungi kunda biz mana shu tez orada buni chop etib joylarga yetkazdiramiz. Yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalashning usullari sifatida ishontirish, mashq qildirish, mustaqil ishlash, kuzatish, rag'batlantirish va shaxsiy namuna kabilar ko'rsatib o'tilgan. Mana shu mexanizm qanday amalga oshiriladi? Izohlab bersangiz. Hamma viloyatda bittadan tumanda bitta bog'chada qanday qilib o'tkaziladi? Harbiy vatanparvarlik ruhidagi tarbiyalash ishlari to'liq uslubiy ko'rgazmali mashg'ulotlar bo'lyapti. Ya'ni bog'cha mudiralari bilan bitta namunaviy tarzda maktab olinib, maktabda qanday o'tkaziladi harbiy vatanparvarlik tarbiyasi? U yerda uslubiyot o'rgatilyapti. Kollej, litsey, oliy ta'lim hamda bittadan mahallani tanlab oldikda, ana shu mahallada qanday uyushgan va uyushmagan yoshlar bilan qanday bu tarbiya yo'nalishidagi ishlarni tashkillashtiriladi, olib borilyapti. Shu katta bir tadbir doirasida shu usullarni ham o'rgatilyapti. Ishontirish, masalan, shaxsiy tarkib qanday qilib biz yoshlarni qanday qilib biz ishontiramiz? Mana shunday yo'nalishga biz chorlaymiz. Yo'naltirish masalalarini o'rgatilyapti. Hamda uni mashq qildirish usullari bevosita shu yoshlar bilan ishlovchi tashkilotlarimiz, mudofaaga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilot mutaxassislari hamda o'zimizni ofitserlarimiz, serjantlarimiz shu Temurbeklar maktablarining o'quvchi yoshlarini ham jalb qilib, bevosita ko'rgazmali mashq qildirib, o'rgatib, o'sha tanqid qilish kerak joyida ozgina tanqid qilib, mana bunday qilasan uka, mana bunday qilasan bolajon deb o'rgatgan holda o'rgatish, tushuntirishlar olib borilmoqda. Biz Temurbeklar maktabini Alloh xulqi bilan bitirgan bir nafar bitiruvchilarni oliy ta'lim muassasasiga, demak, imtiyozli olib kirish imkoniyatini, mexanizmini yaqin kunlarda, demak, amalga tatbiq etamiz. Bundan tashqari, bizda xabaringiz bor, O'zbekiston belgisi Mart o'g'lon hamda o'sha kelajak bunyodkori mukofotlarimiz hamda mavjud maxsus rag'batlantiruvchi, demak, mukofotlarimiz bor. Harbiy qismlarda faoliyat yuritayotgan o'sha yoshlarimizda har yili an'anaviy tarzda, demak, ushbu mukofotlarga nomzod sifatida tavsiya qilib va ularni, demak, olish imkoniyatini yo'lga qo'ydik. Asosiy maqsadimiz rag'bat orqali yoshlarning mehnati, yoshlarning fidoiligini rag'batlantirish orqali vatanga kerakli bo'ladigan kadrlarni yaratish. Elmurod aka, mana siz yaxshi bilasiz, shu konsepsiyada ko'rsatib o'tilgan 6 yoshdan 17 yoshgacha bo'lgan bolalar zamonamiz qahramonlari haqida maqolalar, badiiy adabiyotlarni o'qishlari, hujjatli badiiy filmlarni tomosha qilishlari, spektakllarni tomosha qilishlari ko'rsatib o'tilgandi. Men so'ramoqchi bo'layotganim, mana shu filmlar, spektakllar, badiiy adabiyotlar qanday mezonlar asosida tanlab olinadi? Siz vazirlik xodimi sifatida qaysi asarlarni tavsiya qilgan bo'lardingiz shu yoshlar harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash uchun? Umumta'lim maktablarimizni o'sha yozgi oromgohlarga jalb qilish bizada chora-tadbirlar asosida reja qo'yilgan. Bu har bitta nimada o'sha yerda har birida bu o'sha borgan nimasida men harbiy bo'laman degan mavzusida uslubiy qo'llanma hozir tayyorlanyapti va bular joylarga yetkaziladi. Bu narsa o'sha o'quvchilarni harbiy bo'lishga, ertaga o'z vataniga sodiq, sadoqatli yutuq bir kadr bo'lib yetishga bu albatta xizmat qiladi. Rahmat. Gulchehraxon, mana Yoshlar ittifoqi qaysi masalan sahna asarini yoki qaysi bir adabiyotni, qaysi bir badiiy filmni yoki hujjatli filmni tavsiya qilgan bo'lardi shu tarbiyaga bir yaxshi hissa qo'shadigan.
Rahmat savol uchun. Biz hozir filmlar nuqtai nazaridan qaraganda yoshlar ittifoqi sal boshqacharoq mexanizm tutdi. Ya'niki biz shunaqa yo'lni tutdikki, biz 1 daqiqa bo'ladimi, yarim daqiqalik bo'ladimi yo 1.5 2 daqiqalik bo'ladimi ijtimoiy roliklar tayyorladik. Bog'cha yoshdagi yigitchalarimiz harbiy liboslarni kiyib, men harbiy xizmatchi bo'laman, men vatanparvar bo'laman deb nimada chastda yurib, shunaqa kichik-kichik ssenariylar asosida roliklar tayyorladik-da, har bir maktabda yetakchilarimiz orqali respublika bo'yicha tarqatdik. 7 yosh tasavvur qiling, biz hali filmlarga ma'lum ma'noda tavsiya qila olmaymiz. Mana shunday keling, ochig'ini aytaylik, mana shu hozir bizning mavjud asarlarimiz, sahna asari bo'ladimi, badiiy yoki hujjatli yoki maqolalar ayta olamizmi, to'liq talabga javob beradi yoki bu bo'yicha bir yangi ishlar, yangi asarlar yaratilish ko'zda tutilganmi? Har bir film yoki sahna asari bu nimaga qaratilgan, ya'ni harbiylar ishtirok etgan yoki harbiy bo'ladigan jangari yoki bu bo'lsagina harbiy vatanparvar degan narsa emas. Avvalo mana shu jihatini ham hisobga olgan holda aytaylik, mana o'tgan kunlar asari kitobini o'qiganda biz filmidan yoshlarimiz ko'p hollarda haligi filmdagi qismini ko'radi-da, vatanparvarlik o'sha Otabekni qanchalik darajada vatanparvar ekanligi ifodalab berilganligi va uni keyinchalik farzandini borib Abdulla Qodirovni ko'rish jarayonlaridagi ular qanaqangi tarbiyalanganliklar berilganligi ana bu joyda o'zida vatanparvarlik yotganligini men demoqchimanki, bu bilan kitoblarni o'zida o'qishda ham vatanparvarlik, harbiy vatanparvarlik nimalarini ajratib oladi degan masalalar. Biz ko'p davra suhbatlarida, uchrashuvlarda, takliflarda yana qo'yyapmizki, shunaqa yaxshi-yaxshi asarlar, filmlar bo'lsa-ki, albatta bu qo'llanma boshqa nima yetarli emas. Endi mana shunaqa asarlar bo'lish kerakligi, yoshlarga o'rtasida olib borishlikda o'ylaymanki, mana bu ishlarni amalga oshirishimiz kerak bo'ladi yana. Konsepsiyaga ilova qilingan chora-tadbirlar ro'yxatida mana 15-chi moddasida aytilyaptiki, o'sib kelayotgan yosh avlodda mardlik, jasurlik, vatanparvarlik tuyg'ularini shakllantirishga qaratilgan badiiy, hujjatli, xronikali filmlar, multfilmlar, shuningdek turli elektron o'yinlar ishlab chiqarish, ichki dastur va rejalarga kiritish. Zohirjon aka, mana siz harbiy xizmatchi sifatida aytingchi, mana shunday badiiy, hujjatli filmlar qanday ko'rinishda bo'lishini xohlardingiz? Deylik, siz o'zingiz farzandlaringizga yoki jiyanlaringizga mana shuni tomosha qilinglar, juda yaxshi bir taassurot olasizlar. Qalbingizda shu vatanparvarlik hislari jo'shuradi deb. Albatta, har bir yoshni shu qabul qilishi, o'ziga yarasha tasavvuri, o'ziga yarasha shakllangan dunyoqarashi bor. Biz o'ylardikki, shu har bir shu bosqichiga moslab konsepsiyadan kelib chiqib, roliklar, alohida bir badiiy, hujjatli filmlar turkumini yaratilsa-da, shunga yarasha ssenariy asosida ishlab chiqilsa, harbiy qahramonlar, o'sha tariximiz, buyuk sarkardalarimiz qahramonliklarini, shu bilan birgalikda bugungi kunning jonkuyari, shu vatan taqdiriga daxldor bo'lgan shaxslarni kamol toptirish, o'z kasbiga sadoqatli bo'lgan, yetuk kadr bo'lgan kadrlar zaxirasini shakllantirish ekan maqsadimiz. Albatta, shunday qahramonlarni ham bir timsoli gavdalansa juda ham maqsadga muvofiq bo'lardi. Misol tariqasida shu Jaloliddin Manguberdini, Najmiddin Kubroni, Amur Temur, Bobur kabi buyuk allomalarimizni shu qahramonliklari aks etgan qisqaroq metrajli shu badiiy filmlar, hujjatli filmlar roliklarini ishlab chiqish yanada maqsadga muvofiq bo'ladi. Shu bilan birgalikda bugungi kunimizda ham shu o'z ona vatani uchun fidoiy xizmat qilayotgan, qahramonlik namunalarini ko'rsatayotgan, o'zini sohasini yetuk mutaxassis bo'lgan kadrlarimizni ham timsolini, shularni ham qahramon sifatida ko'rsatishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Men Gulchehron, siz yaxshi bilasiz, yoshlar bilan ko'p suhbatlashganda ular milliy qahramonlarimiz, to'g'ri, bilishadi. Lekin tan olib aytganda, shu Gollivudda super qahramonlarni yaxshiroq bilishadi. Aytingchi, mana shunday bir o'zimizning mentalitetimizga, dunyoqarashimizga mos keladigan, o'sha yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga xizmat qiladigan asarlarni yuzaga keltirish bo'yicha, mana shu ijodkorlar bilan mana shunday asarlar yaratish bo'yicha ham bir hamkorliklar olib borilyaptimi, natija beryaptimi bunday hamkorlik? 4 yillab o'qishga topshirib o'qishga kira olmagan, 10-15 ta eshikni tepib kirgan bo'lsa-da, lekin ish yo'q deb qaytarib, o'sha tushkunlikka tushib qolgan,
xorij davlatlarda yurib olmadi, chopmay qaytib kelib, o'z yurtida ham olmadi, chopmay o'tgan shunaqa yoshlarimiz bu istaymizmi, istamaymizmi bor. Bitta narsani men alohida ta'kidlashni istardimki, bugun biz o'sha yoshni o'z tilida gapirmasak, o'z tiliga tushuntirmasak, o'z xohishidan kelib chiqib, unga u talab qilayotgan, uni dunyoqarashi, uni organizmi talab qilayotgan narsani bera olmasak, islohotlar qog'ozlarda va o'z nomi bilan aytganda hujjat shaklida qolib ketadi. Aynan bizda xabarlaringiz bor, O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi negizida 30 ga yaqin nodavlat notijorat tashkiloti bor. Shulardan biri bizda yosh kinoijodkorlar markazimiz bor. Bu markaz bugungi kunda ssenariylar tanlovini ham e'lon qilgan. Aynan ushbu markazi bitta o'sha punkt sifatida, bo'lim sifatida yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash maqsadida ijodkorlar bo'ladimi, shoirlar bo'ladimi, yoshlar bo'ladimi, havaskorlar bo'ladimi, hozir tanlov ayni jarayonda protsess ketyapti. Biz shunaqa ssenariylarni qabul qilyapmiz. Bizda kino ijodkorlar markazimizni o'zining moddiy texnik bazasi, mablag'lari hammasi yetarli. Asosiy maqsadimiz qisqa metrajli filmlar olib, bizni mahallalar kuchidan foydalanamiz. Endilikda tasavvur qiling, u ta'limdan ajralgan, hech qayerda ishlamaydi, korxona tashkilotida ham faoliyat yuritmaydi, uyida. Biz uni jamiyatdan ajratib, yo sen o'qimayapsan, yo sen ishlamayapsan deb ajratib qo'yishga haqqimiz yo'q. Biz ushbu yaratayotgan roliklarimizni, demak, mahallalar orqali, demak, o'sha yoshlarga ham targ'ibotini yo'lga qo'yishni mexanizmini yo'lga qo'yganmiz. Mana hozir ssenariylar haqida gapirdingiz. Mana mamlakatimizda ijodkor yoshlar juda ko'pdi. Havasmand ijodga agar shunday bir mashqlari bo'lsa, ssenariyga yoki rolikka bir qandaydir g'oyalari bo'lsa, ular qayerga murojaat qilish kerak? Kimga jo'natish kerak shu ssenariylarni? O'zbekiston yoshlar ittifoqi negizida yosh ijodkorlar kengashi bilan yosh kino ijodkorlar kengashimiz faoliyat yurityapti. Har ikkalasida ham 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz agar xohishi bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Elmurod aka, mana shu chora tadbirlar rejasiga ko'ra yozgi oromgohlarda men harbiy bo'laman mashg'ulotlarni o'tkazish, bog'cha bolalari uchun Jaloliddin Bahodirlari, maktab o'quvchilari orasida Temurbeklar, Burgutlar harbiy sport o'yinlarini o'tkazish belgilangan, xabaringiz bor. Bunday o'yinlarning, tadbirlarning tartib qoidalari ishlab chiqilganmi? Qanday amalga oshiriladi? Bu yil mana 10-11 sinflar tashkil qilish munosabati bilan yangitdan g'oya ishlab chiqilyapti va yangitdan mexanizmi hozir bugungi kunda joylarga yetkazish masalalar ko'rilgan. Qaror loyihalari tayyorlanib, tegishli tashkilotlar bilan uje kelishildi va joylarga uni tartibi, nizomi, sxemalari uje tashab berildi. Qanaqa tartibda, necha bosqichdan bo'ladi. Maktab o'quvchilari, misol uchun yozgi oromgohga oladigan bo'lsa, Mudofa vazirligi, Ichki ishlar vazirligi, Favqulodda vaziyatlar vazirligi mutaxassislari keladi va o'zlarini ssenariysi bo'yicha 3 bosqichli tadbir. Bunda o'quvchilar favqulodda holat bo'ladigan bo'lsa, uni qay tarzda chiqib ketishi, uni formasi yoki o'sha o'qotish mashqlari bo'ladigan bo'lsa, o'sha tir bo'ladimi, o'shandan foydalanishi yoki granatani uloqtirishi, u o'sha tog'li zonalarda, toza havoda, tabiat qo'ynida bo'ladi bu. Ota-onasi ham shu yerda o'zi ko'zi bilan ko'rib, men ham oilaviy qatnaysam bo'ladimi degan takliflar bo'ladi. Bu nima uchun? Shu ertaga misol uchun o'sha o'quvchi men yozgi oromgohga borib, xalq ta'lim vazirini misol uchun faxriy diplomini olib keldim yoki mudofa vazirligi yoki yoshlar ittifoqi bilan kelishilgan bir istalik sovg'asini olib keldim desa, bu yonidagi misol uchun qiziqmaydigan odam ham qiziqib ketadi unga. Albatta, endi bunaqa yozgi dam olish oromgohlarini hammasini bu tarzda o'tkazilib bo'lmaydi. Albatta, bu maxsus nimalar reja asosida maxsus joylarda o'tkaziladi. Aytaylik, masalan, vatanparvar tashkilotini faoliyatida shunaqa nimalar bor, rejasiga kiritilgan. Shularda bir kun yoki ikki kun borib, o'sha yozgi dam olish oromgohida ko'chma bizni tirlar olib boriladi. O'sha yerda yoshlar bilan musobaqalar o'tkaziladi yoki bo'lmasam sportni trening va amaliy turlari deb ataladigan turlari bor. Ana shu turlarni bilan shug'ullanish nimalari amalga oshiriladi. Demoqchimanki, bu nafaqat haligi bitta, ikkita yoki bir nechta aynan joylarda o'tkazish. Buni oddiy har qanday yozgi dam olish oromgohlarida mana bunday ishlarni amalga oshirilishi, o'ylaymanki, yanada ularni shu harbiy vatanparvarlik tarbiyasiga yanada qo'shimcha nima bo'ladi. Buni amalga oshirish qiyin emas, qilib kelinyapti, bu rejalar asosida amalga oshirilsa bo'ladi. Harbiylarimiz qanchalik bunda ishtirok etadi? Chunki bori formada borgandan keyin qandaydir bir
mashqlarni ko'rsatib bergandan keyin bolada albatta qiziqish uyg'onadi. Albatta. Yozgi oromgohlarda harbiy estafetalari tashkil qilish. Bu hammasi tizimga kirgan harbiylar alohida har bitta bizning harbiy qismimizda vatanparvar targ'ibot tashviqot guruhlari tashkil etilgan. Ayni maqsadlarga mo'ljallangan uchun mo'ljallangan. Bu guruhlar tarkibida shu jangovar tayyorgarlik, ma'naviy ma'rifiy tayyorgarlik da eng ilg'or natijalarga erishayotgan harbiylarimiz, davlat mukofoti bilan taqdirlangan, eng ilg'or o'sha mutaxassis ko'rik-tanlovida g'olibligini qo'lga kiritgan harbiylardan iborat shunday guruh bor, targ'ibot tashviqot guruhi. Bu guruh o'sha yozgi oromgohlar deb aytib o'tdingiz, o'sha yerda ham harbiy vatanparvarlik kuni deb e'lon qilib, bir kun chiqib turib, o'zlari ssenariylar bo'yicha yosh bolachalar bilan shug'ullanadi. Qanday qilib yugurish, qanday qilib turnikda tortinish, qanday qilib granata uloqtirish va jamoaviy o'yinlarni qanday o'tkazish, ya'ni jamoani jipslashtirishga, bir-biriga o'sha yordam, ko'mak berish, yelkadosh bo'lishga bag'ishlangan tadbirlar o'tkaziladi. Bir kun beriladi harbiy vatanparvarlik kuni deb. Maktablar kesimida esa Temurbeklar harbiy sport o'yinlari bor. U yerga chiqib turib targ'ibot guruhlarimiz ana bu tadbirlarni tashkillashtirishga ko'maklashadi. Hamda kollej litseylar tizimida bu yildan joriy etildi Shunqorlar harbiy sport o'yini o'rniga Burgutlar, ya'ni Burgut harbiy sport o'yini yosh qutqaruvchi, yosh chegarachi, yosh o't o'chiruvchi. Bularda ham bevosita ishtirok etib, shu qanday bajarish shakllari, usullari, bajarish uchun moddiy o'quv bazalarini shu tashkillashtirib berishda mana shu targ'ibot guruhlarimiz yaqindan yordam berishyapti, bevosita ishtirok etishyapti. Shu bilan birgalikda yoshlarning qiziqishini uyg'otish, qiziqtirish maqsadida shu chiroyli bizda bayramlarimiz ko'p. Masalan, 14 yanvarga martlik jasorat darslarini o'tkazilishida bevosita borib, shu qo'mondonlarimiz o'sha okrug qo'shinlari qo'mondonidan tortib, o'sha eng ilg'or serjant askar gacha bo'lgan tabaqa borib bevosita shu martlik jasorat darslarida ishtirok etyapti. Tinchlik darslarida hamda mustaqillik kunimizga bag'ishlangan mustaqillik darslarida ishtirok etib, bolalarni yanada shu harbiylikka qiziqtirish, harbiylik kasbiga hurmat uyg'otish, shu vataniga fidoi bo'lish, vatanni jonkuyari bo'lish, faol bo'lish, vatan taqdirini belgilashda shu masalalarda yaqindan yordam berishyapti. Targ'ibot tashviqot ishlarini olib borishyapti. Rahmat. Mashta aka, mana hozir Zohidjon aka harbiy sohaga qiziqish uyg'otish haqida, hurmat uyg'otish haqida gapirdi. Mana 14 yanvar kuni bayramiga bag'ishlab joylarda harbiy texnika ko'rgazmalari o'tkazildi dedi. Shunda albatta e'tibor bergan bo'lsangiz kerak. Shu yosh bolachalar ko'zi chaqnab, bir havas bilan qarashdi harbiylarga, harbiy texnikaga, shu harbiylarga, shu texnikada ishlayotgan xodimlarga shunaqa bir havas bilan qarashdiki, demak, qurolli kuchlarimizga hurmat tabiiy bor. Harbiy sohaga hurmat, qiziqish, intilish bu juda muhim narsa-da. Poydevori o'zi bor demoqchiman. Nima deysiz? Albatta, bugungi kunda aynan olib borilayotgan ishlar qurolli kuchlarimizni yanada mudofaa qudratida mustahkam bo'lishligiga qaratilgan. Bu o'rinda yana bitta narsani aytib o'tish kerakki, bugungi qurolli kuchlarimiz zamonaviy qurollar bilan jihozlangan, o'zining strategik yo'nalishiga ega bo'lgan, ixcham, harakatchan. Endi mana shu mudofaa tizimida harbiy xizmatni o'tash yoki mudofaada doimo sobit qadam bo'lib turish uchun yoshlarimizdan avvalo ma'nan yetuk, bilimli, intellektual salohiyatli va mana shu zamonaviy qurollarni bemalol boshqara oladigan bo'lishlari kerak. Bu zamon davr talabi. Ana shu o'rinda bugungi kunda bizni qurolli kuchlarimizning nufuzini ortib borishi, uning mavqeini yuqori bo'lishligida aynan olib borilayotgan ma'naviy, ma'rifiy tadbirlar, vatanparvarlik tarbiyasi hamda harbiy vatanparvarlik tarbiyasi ishlari juda muhim o'rin tutadi. Zero yoshlarimizda mana shunday vatanga sadoqat, vatanga sodiqlik, vatanni himoya qilishlik kabi xislatlarni, fazilatlarni yanada chuqurroq shakllantirib borilishi, o'ylaymanki, bizning vatanimizning sarhadlari doimo mustahkam, daxlsiz, tinchligimiz barqaror,
xalqimiz farovon, yurtimiz obod bo'lishiga asos bo'ladi. Hurmatli mehmonlar, ko'rsatuv avvalda aytib o'tilgandek, farzandlarimizni harbiy vatanparvarlik ruhida, vatanga muhabbat, komil farzandlik ruhida tarbiyalash har bir ota-onaning, har bir fuqaroning va har bir jamiyat a'zosining burchi. Bu yo'nalishdagi faoliyatingizga omad va muvaffaqiyatlar tilaymiz. Aziz tomoshabinlar, shu bilan ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr-salomat bo'ling.